assalomu alaykum do'stlar yangi videoga xush kelibsiz bugungi videoda sizlar bilan 2020 yilda tradingni qanday qilib boshlash mavzusida gaplashib o'tamiz videoni boshlashdan oldin birinchi ko'rib o'tadigan narsamiz oxirgi videoyimda ko'rsatib o'tgandek nio kompaniyasining aksiyasini sizlar bilan onlayn tahlil qilib va u tahlilni videosini qo'yganman va kompaniyaning aksiyasini o'sha kunda sotib olganman va uning natijasi bilan kelinglar tanishaylik kompaniyani aksiyasini sotib olgan paytimda kompaniyani aksiyasini narxi adashmasam yigirma to'qqiz dollar o'ttiz sentmi shu atrofda edi va sotib olgan nuqtamizdan keyin yetti foiz daromadga chiqqan paytimizda kompaniyani aksiyasini sotib yubordim chunki undan keyin kompaniyani aksiyasi pastga tushishni boshladi uni sabablaridan bittasi hozirgi paytda fond bozori umuman fond bozori pastga tushyapti buni ko'rishimiz uchun masalan o'sha indekslarni ko'rishimiz mumkin masalan na stak one hundd ya'ni amerikadagi o'sha texnologicheskiy indekslar man indekslarni treyd qilmasam ham lekin qarab boraman shu чтобы bozor qaysi tomonga qarab yo'llanyapti bozor o'suvchimi yoki pastga tushuvchimi o'shani bilish uchun masalan astak yuzni ko'rgan paytimda значит texnologiya aksiyalari pastga tushyapti deyman smp five hundred ya'ni smp besh yuztalikkompaniy amerikadagi eng katta besh yuzta kompaniyalarni aksiyasini narxi значит pastga tushyapti o'shanga qarab turib bozor tepaga ketyaptimi yoki pastga ketyaptimi o'shani ko'rib borishim mumkin bu indekslarni umuman tred qilmayman line chizib qo'yganlarim bozor qaysi tomonga yo'nalishini o'zim taxmin qilishni xohlash uchun chizganman bularni ho'p ya'ni o'sha qisqa qilib aytganda niodan nio kompaniyasiga investitsiya qilib yetti foiz bunda daromad qildik endi o'zlaring daromadni hisoblab olasizlar degan yani umiddaman endi kelinglar mavzuga qaytamiz ikki ming yigirma ikkinchi yilda qanday qilib treydingni boshlash mumkin albatta bu haqida videolar juda judayam ko'p qilganman hamma videolarni bugun bitta videoda jamlab sizlarga tushuntirib o'taman qisqagina qilib treding boshlashdan oldin birinchi treyding nimaligini bilib olishimiz kerak ya'ni treydingda onlayn ravishda aksiyalar har xil aktivlar ya'ni instrumentlar aksiyalar valyutalar kriptovalyutalar indekslar yoki har xil mahsulotlar neft oltin kumush shunga o'xshagan mahsulotlarni olib sotishingiz mumkin faqatgina onlayn tarzda qanday qilib boshlashingiz mumkin albatta onlayn broker tanlashingiz kerak bosh tredingni boshlashingiz uchun brokerni qanaqa qilib tanlaysiz u uchun siz birinchi o'rinda определить qilib olishingiz kerak nimani treyde qilmoqchisiz aksiyalarnimi valyuta ayirboshlash ayir valyuta savdo qilmoqchimisiz kriptovalyuta savdo qilmoqchimisiz indekslar yoki har xil mahsulotlar neft oltin kumush shunga o'xshagan mahsulotlarni savdo qilmoqchimisiz o'shani birinchi opreдеlit qilib olishingiz kerak uni opredlit qilib olganingizdan keyin to'g'ridan to'g'ri siz keyin broker tanlashingiz mumkin bemalol chunki aytaylik aksiyalar uchun alohida yaxshi brokerlar bor qulay brokerlar valyutalar uchun alohida qulay brokerlar bor va bitta narsani bilish kerak o'sha tanlayotgan paytingizda shariat qonun qoidalariga ham mos keladigan broker tanlay olishingiz kerak ho'p onlayn broker tanlaganingizdan keyin bilim olishni boshlaysiz ya'ni har xil strategiyalarni o'rganishni boshlaysiz технический фундаментальный strategiyalarni o'rganishni boshlaysiz fundamentalniy uh, strategiyalar ya'ni analizlar deganda asosan o'sha biz bu mani kanalimda asosan aksiyalar haqida gaplashamiz o'shaning uchun bundan buyog'iga faqat aksiyalar haqida tushuntirib ketaman фундаmentaлn analizlar degani asosan kompaniya haqidagi yangiliklar uh, kompaniyani balansida balansidagi raqamlar aytaylik qanaqa foyda qilgan qanaqa zarar qilgan dividendlar qancha to'layapti har xil kelib chiqadigan yangiliklar bu fundamental analizlarga kiradi технический analizlar bu o'sha mana bu chartdagi ya'ni grafikdagi support resistenc zonalarni topish o'shalarga kiradi support resistenc haqida ham gapirib o'tganman videolarimda keyin undan uh, keyin qiladigan ishingiz o'sha demo hisob ochasiz bir ikki oy davomida demoda savdo qilishingiz kerak чтобы o'zingizni o'rgatib olishingiz uchun strategiyangizni isbotlab uh, olishingiz uchun значит o'sha strategiya конкретно rostdan ham ishlaydi keyin undan keyin real hisob ochgan paytingizda iloji boricha kamroq summa bilan oching чтобы pulingizni ko'p yo'qotib qolmasligingiz uchun va strategiyangizni qonun qoidalaringizni har doim follov qilishingiz kerak ya'ni qonun qoidalaringizga har doim amal qilishingiz kerak tred qilayotgan paytingizda bitta narsani hech qachon unutmasligingiz kerak asosan o'sha kompaniya aksiyalarini savdo qilmoqchi bo'lgan paytingizda olib sotmoqchi bo'lgan paytingizda bizda cft degan narsa ham bor contract for difference bu narsa bizni o'sha o'zbekistonda asosan musulmonlar yashashi uchun yashayotgani uchun aytib o'taman bu narsa shariatga to'g'ri kelmaydi ya'ni shariat qonun qoidalariga o'sha islomiy moliyasiga sftlar to'g'ri kelmaydi sftni trade qilish o'shaning uchun hech kimga rekomendatsiya qilmayman sffti brokerlarga aldanib qolishni masalan googlega ham yozib ko'rasizmi is halol deb yozsangiz o'zi chiqadi mana Islamic Sharia uh, ruling regarding CFT trading is that islamik shariyat rulingaingtrdinbecause uh, it is contrary to sharia ya'ni Sharia qonun qoidalariga to'g'ri kelmaydi This is because the Contractor does not underlying asset of the financial transaction. ya'ni o'sha qilingan finans moliyaviy tranzaksiyada ya'ni aksiya sotib olgan paytingizda cft sotib olsangiz agar aksiyani cftsini unda siz haqiqiy aksiyani sotib olmagan bo'lasiz prostо o'sha brokerga pul tikkan bo'lasiz aksiyani narxi tepaga ketadi degan bo'ldi boshqa hech nima emas undan dividend ham olmaysiz boshqa ham qilmaysiz ba'zi brokerlar dividend ham дaje to'lab qo'yadi o'zlaricha o'sha kliyentlarni xursand qilib qo'yish uchun desak ham bo'ladi va uh, kompaniya aksiyalarini uh, haqiqiy olib sotadigan brokerlar bor bulardan o'sha tdm trade interactive brokers shu brokerlarda uh, ochsangiz haqiqiy kompaniyani aksiyalarini uh, sotib olsangiz bo'ladi keyin undan keyin har xil treyding turlari bor day trading bor swing trading bor day trading bu asosan kompaniya aksiyalarni o'sha bir kun davomida olib sotish bugun sotib oldingiz bir soat ikki soat yoki kunni oxirigacha o'tgandan keyin sotib olrasiz swing tradingda kompaniyani aksiyalarini sotib olasiz so va bir necha kun davomida ushlab turib keyin sotasiz ya'ni bunga misol keladi o'sha şey, mana nio kompaniyasini olib sotganimiz bizga zo'r misol bo'la oladi hozir ko'rsak mana mana bu yerda sotib olganmiz o'ninchi yanvarda sotyapmiz o'n uchinchi yanvara ya'ni uch kunmi to'rt kun davomida kompaniyani aksiyasini ushlab turganmiz va keyin sotib olganmiz ho'p brokerlar haqida gaplashib o'tganmiz ko'p brokerlar bor man pastga tushib ketaman va keyingi nimalarda darslarni ko'ramiz ke keyin undan keyin albatta risk menejment degan narsa bor tradingga yaxshi kirib kelganingizdan keyin albatta pulingizni risk qilishni bilishingiz kerak risk menejmentda nima yordam beradi sizlarga support supportreistan zonalarni bilish ya'ni aytaylik man kompaniyani aksiyalarini sotib olmoqchiman investitsiya kirgizyapman man bilishim kerak qaysi narxdan birinchi o'rinda siz investitsiya kirgizgan paytingizda qancha foyda qilishingizni emas qancha zarar qilishingizni o'ylashingiz kerak ya'ni agar mana man, shu kompanyani aksiyasini bugun sotib olsam qancha zarar qilaman qanchadir foyda qilish uchun kelinglar shuni ko'ramiz mana bu nio aksiyasida kompaniyani aksiyalarini sotib olganman yigirma to'qqizu o'ttizda adashmasam yigirma to'qqiz dollar o'ttiz sent bo'lgan paytda sotib olganman risk qilganman riskim mana bu nuqta bo'lgan mana bu eng pastki nuqta ya'ni mana bu nuqta bo'lgan to'rt besh foiz atrofida risk qilganman yetti foiz foyda qilish uchun yetti yoki undan ko'p foiz eng kamida deganman mana bu yergacha foyda qilsam ham deganman o'n foiz foyda qilaman deganman lekin kompaniyani aksiyasini narxi pastga tushishni boshlagani uchun ma sot man sotib oldim agarda strategiyam to'liq ishlagan bo'lganda man o'sha o'n to'rt foiz bemalol foyda qilgan bo'lardim ya'ni riskim judayam kam ko'proq pul sh, topish uchun mana shu risk menеjment hisoblanadi va undan tashqari boshqa yo'llari ham bor ho'p va shuni o'rganganingizdan keyin o'sha onlayn broker ochganingizdan keyin siz ужe treding qilishga trade qilishga ya'ni savdo qilishga tayyor bo'lasiz keyin undan keyin strategiyalaringizni ham kuchaytirasiz va bemalol tredingni boshlashingiz mumkin albatta do'stlar bit narsani aytib o'taman kompaniyani aksiyalariga investitsiya kirgizadigan paytilaringda halol haromligini agar tekshirib olishni xohlasanglar ya'ni shariat qonun qoidalariga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi bu uchun internetdan izlanib ko'rsanglar ham bo'ladi yoki buning uchun mana zoya degan telefonga programma bor o'sha orqali yozsanglar o'zi birdaniga chiqarib beradi o'sha shariatga to'g'ri keladi yoki to'g'ri kelmaydi deb turib o'sha orqali ham topib olsangiz bo'ladi bugungi videoda asosan shu haqida gaplashib o'tmoqchi edim sizlar bilan agar video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar va like bosinglar keyingi videolarda uchrashguncha xayr